299 dollardan umra safariga borish imkoniyatini siz, aziz obunachilarim uchun yaratib qo'ydim. Videomizni oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, to'liq ma'lumotni yetkazib beramiz. 24 yanvar Farg'ona Madina yo'nalishidagi bir dona reysimiz uchun 899 dollardan chegirma e'lon qilindi. Qanaqa chegirma deysizlarmi? Ozgina ochilib qolgan joylar bor, aynan mana shu joylar uchun chegirma e'lon qilindi. 24 yanvar ushbu reysga kimdandir joy bron qilgan bo'lsangiz yokida boshqa sanaga kimdandir joy bron qilgan bo'lsangiz, iltimos, u odamlarga telefon qilib 899 dollardan bo'ptiyu degan gapni gapirmanglar. Faqat bir kun, faqatgina ozgina ochilib qolgan joylarimiz uchun shunaqangi chegirma qilyapmiz. Biz, nima deydi, o'zbekistonlikmiz, biz o'zbeklarda inshaalloh baraka degan narsa bor. Baraka bo'ldimi, orqaga qaytish bo'lmaydi. Xuddi shuningdek, kelinglar, qiynalgan, sharoiti og'ir oilalar aynan mana shu 899 dollardan umra safariga borishsin. Biz aynan shunaqa insonlar uchun mana shu narxlarni sizlarga chiqaryapmiz. Bizni mehnatimiz bir donagina layk, yaxshi kommentariya. Umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga ushbu videomizni jo'natib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, biz rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays, Farg'ona, Marg'ilon, Mustaqillik ko'chasi, 692-uy. Istasalaring, ofisimizga kelib to'lov qilinglar, istasalaring, bank orqali hisob raqamlariga. Bizda Ramazon oyiga paketlarimiz, narxlarimiz, sharoitlarimiz aniq bo'lgan. Hozir to'liq ma'lumotini berib, sizlarga yetkazib beraman. Xudo xohlasa, bizdagi sharoitlarimiz: Madina Munavvarada 200 metrdan 400 metrgacha, Makka Mukarramada 1,5 kilometrdan 2 kilometrgacha bo'lgan гостиница. Xudo xohlasa, Madina Munavvarada ikki mahal, Makka Mukarramada uch mahal, Ramazon oyida ikki mahalgi rejimga o'tadi: saharlik, iftorlik. Bundan tashqari, yuqori yillik tajribaga ega malakali ellikboshilarimizni hamrohligi va Ramazon oyiga kirganda ziyoratlar to'xtatiladi. Ramazon oyiga kirmay turib agar ziyoratga boriladigan bo'lsa, beshdan ortiq Madina Munavvarada ziyoratlar, 10dan ortiq Makka Mukarramada ziyoratlar Qizil dengiz sayohati bonus hisobida qo'shib beriladi va albatta, yana Madina Munavvarada ko'pchilik Ravzai Sharifga kirisholmayapti. Barcha ziyoratchilarimiz biz orqali umra safariga borib, Ravzai Sharifga kirishyapti. Inshaalloh, yana har qanaqangi savollaring bo'lsa, biz ushbu savollaringga javob beramiz. O'zimizni o'zbek повар lar o'zimizni o'zbek milliy taomlarini tayyorlashadi. Aeroportda Centrum Holidays bejiklari, Centrum Holidays sumkalari, Centrum Holidays nimchalari beriladi. Inshaalloh, aziz yurtdoshlar, ushbu sharoitlar faqatgina siz, aziz yurtdoshlarimiz, ota onalaring uchun va oila a'zolaring va yaqinlaring uchun. Va Xudo xohlasa, bizni sharoitlarimiz behijolat, ziyoratchilarimizga ma'qul keladigan sharoitlar tashkillashtirganmiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa, bu standart paketimizni sharoitlari hisoblanadi. Standart paketimizdagi, ho'p, sizlarga aytib o'tgan chegirmamizga to'xtalib o'tamiz. 24 Farg'ona Madina yo'nalishidagi reysimizga joylar ochilib qolgan. Faqat bir kun uchun 899 dollardan chegirma e'lon qildik. Bizda juda ko'p bo'lyapti. Kimdandir joy bron qilgan bo'lsa, telefon qilib 899 dollardan ekan, aldayapsiz. Yo'q, bu ozgina ochilib qolgan joy uchun. Iltimos, har xil biza hamkorlar o'rtasida oramizdagi muomalamiz, munosabatimizga sizlar orqali sovuqchilik tushib qolyapti. Shu narsaga inobatga olib qo'yasizlar. Biz faqat bir kun uchun siz, aziz yurtdoshlarimiz uchun yaxshilik qilish maqsadida shunaqa chegirma qilyapmiz. 25 Namangan Jidda 25-kuni ikkita reysimiz bo'ladi. 28, 31 Farg'ona Madina yanvar oyi uchun 995 dollardan boshqa reyslarimiz. Fevral oyi uchun Toshkent Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz 3 fevral, 5 fevral, 7 fevral, 10 fevral, 12 fevral, 14 fevral, 17 fevral, 19 fevral, 21 fevral, 24 fevral, 26 fevral, 28 fevral Toshkent Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz barchasi 1000 dollardan qilib belgilandi. Toshkent Madina yo'nalishidagi reyslarimiz fevral oyiga 7, 14, 21, 28, bularni 1025 dollar qilib chiqardik, Xudo xohlasa. Undan tashqari, Farg'ona Jidda yo'nalishida Ramazon oyiga paketlarimiz 3, 10 fevral Ramazon oyi birinchi 10 kunligi 1050 dollarni, 17, 24 Ramazon oyi ikkinchi 10 kunligi 1100 dollarni, 17, 24 fevral 1100 dollarni. Mart oyi 3-10 mart, Ramazon oyi, Laylatul Qadr kechasi hayit namozini o'qib kelishadi. Bularni narxi 1300 dollardan. Farg'ona Jidda yo'nalishidagi uchadigan reyslarimiz. Shu joyida Jidda bilan Madinani nima farqi bor deyishadi ko'pchilik. Madina Munavvaraga birinchi tushgan yaxshi deyishadi. Madina Munavvarada borishingiz yaqin, Makka Mukarramada qaytishingiz yaqin, bir xil ikkovi. Buni hech qanaqangi farqi yo'q. Haligi shuni anglab tushunib olinglar. Yoshi kattalar birinchi Madinaga tushgani yaxshi deysizlaru. Avvalo ziyoratga borgandan keyin charchaydi, 14 kun davomida ibodatda bo'ladi. Наоборот, borishi yaqin bo'lganda yoshi kattalarga qaytishi Jidda afzalroq bo'ladi. Aziz vatandoshlar, shu narsalarni inobatga olib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, O'zbekistonni 12 ta viloyatidan bizga aloqaga chiqinglar. Ekrandagi raqamlarda 24 soat xizmatlaringdamiz. Qashqadaryo, Surxondaryo, Sirdaryo, Buxoro, xudo xohlasa, Toshkentdan reyslarimiz bor. Endi vodiydan aloqaga chiqib, bemalol ofisimizga kelib to'lov qilinglar. Boshqa viloyatliklar Centrum Holidays rasmiy hisob raqamiga bank orqali to'lovlarni amalga oshirib beringlar. Bizda barchasi qonuniy, aziz yurtdoshlar, barcha talablaringga biz javob bera olamiz, inshaalloh. Xudo xohlasa, hamkorlikda ishlayman, mani odamim bor, лицензионный firma bo'lsa hamkorlik qilaman degan hamkor akalarimiz, sizlar ham aloqaga chiqinglar. Biz shunaqa arzon narxlar sizlarga yetkazib beryapmiz qo'limizdan kelgancha. Sizlar bundan foydalaninglar. Videomizga layk bosinglar, kommentariyaga yaxshi tilaklar yozib qoldiringlar. Umra safariga bormoqchi bo'layotganlar qarindosh urug'larga ushbu video jo'natib qo'yinglar. Bizni mehnatimizni faqatgina shu narsalar orqali baholab berasizlar. Biz xolis xalq uchun xizmat qilamiz. Biz xolis xalqimiz, bizni ziyoratchilarimiz xavfsiz va mukammal umra qilishliklari uchun mana shu sharoitlarni, mana shunaqangi xushxabarlarni sizlarga yetkazib turamiz. O'shaning uchun bizga obuna bo'lib, bizni kuzatishdan to'xtamanglar. Biz sizlar uchun xizmatdamiz.